Eski do'stlar, eski do'stlar, boshimning toji. Voy. Shot ozgincha qimmat bo'pti. Mani sochma qilish niyatim yo'q. Bir qoshiq osh yedim, addush 20 ming so'm beraman. Ma. San o'ylab gapiryapsan, men ham ko'p narsa yeganim yo'q. Yegan bo'lsam, bir bo'lak non bilan bir piyola suv ichdim men. E, men ham o'zimnikini to'layman, 32 mingmi, 33 ming beraman uzog'i men. O'zim, o'zim. Mehmonman, mehmon. Ha, sochma deyapsizlar-ku, ko'ryapsizlar, sochi yo'q. Men oshqozonga yangilik 4 dona pista chaqdim. Mayli, mayda pulim yo'q, 20 ming so'm beraman men. E, bermanga shu yerda uyalaring, oqibatlaringni qaralaring va o'zi choyxonaga kellaring desa, bitta xotining bahona qilasan, bitta ishxonangni, bitta oylik olganim yo'q hali deysan. Uyalaring bunaqa o'tirgandan ko'ra choyxonaga kelmalaring vapshalar. Nima qilib shu yerga mana shu? Ha? To'g'risini aytadigan bo'lsam, men ham ikkita somsa yedim, bittasini novursa uydan olib keldim. Uydan olib kelganman. Eski do'stlar.